Amatörcü ishqibozlariga salom. Bugun navbatdagi internetimiz ustanovka qilyapmiz. Endi ustanovka qilib bo'ldim. Hozir ko'rsaman. Hozir yaqinroq ko'rsataman. Stoykasi mustahkam, parabolgana stoykasiga turibdi. Tak. SIM karta uzmobile ichida i tomdan shu SIM bilan kelib şu pasta nima router. Hozir unisini ham ko'rsataman. Tak, bu yerda signal hamma kompaniyada bor, ichkarida yo'q emas. 2-3 megabit ko'rsatyapti. No, internet skorostnoy o'chmaydigan, qotmaydigan 24 soat chotki ishlaydigan internet kerak dedilar. Shuning uchun mana dahshatdan qo'yib beraymiz. Pasta router o'sha 4G kabi turibdi. Ko'rsataman bunisini ham. Qo'ydim. Boyagi joyidan tushib kelib. Biron nima ko'rinyaptimi? Mana usmobil SIM karta, rasxod, 4G to'la, 4ta. 4ta nima ulangan Wi-Fi ustroysi. Garter uzma bayal tarif öşe royal 150 binlik VIP. Telefonumuzu ulanıyoruz.